Alohida sevgiga loyiq bo'lgan italyancha focaccia nonini bugun birgalikda tayyorlaymiz. İşimizni apara tayyorlashdan boshlaymiz. Iliq suvga asal va drojji solib, yaxshilab aralashtirib, taxminan yarim soatga ustini yopib olib qo'yamiz. Tayyor bo'lgan aparaga elangan unni azginadan solib, yumshoq qo'lga yopishadigan xamir qoramiz. Xamirni ustiga 3 osh qoshiq zaytun yog'i solib, yana xamirni qorishda davom etamiz. Ana endi yog'liqqina xamirimizni ustini yopib, taxminan 1 soatga oshirib qo'yamiz. Duxovkani idishiga xamirni solib, qo'l yordamida xamirni yoyib olamiz. Yoyib olgan xamirimizni ustini bezatishni boshlaymiz. Men bu safarlik faqatgina zaytun va rozmarin bilan pishirdim. Siz xohishingizga ko'ra piyoz, chesnok, pomidor, rayhon, hattoki dudlangan go'shtlar qo'yib pishirsangiz ham bo'ladi. Ustini bezati bo'lgach, yana zaytun yog'i quyib yuborishni unutmang. Retseptni saqlanit qilib, albatta tayyorlab ko'ring va yaqinlaringizga ulashishni unutmang. Bizaga esa yoqimli ishtaha.